Mana, o'rtoqlar, suv oqishini qaranglar. Bu suv boshqacha. Mani qarindoshlarim shahardan kelsa, 5 litrli баклажка olib ketardi. Suvinglar zo'r deb. Bo'lgan voqea, aka. Mana katta yo'l. Shundan o'ngga yursanglar, 3 kilometrdan keyin Yangi Qo'yliq Food City bozori. Anlarni qaranglar. Qaranglar, sizlarga bitta narsa ko'rsataman. Ko'rdinglarmi? Hammani uyi bitta liniyada ketyapti. Mana shu yerdan 5 metr joy berishadi. Darvozalarni qo'yasizlar. Bundoq 5 metr kirib kelasizlar. Mana shu yerda yeringlar bo'ladi. 2 sotix, документальный. 22 ming bosinglar, bosadigan joyi 4 sotix joy. Food Cityga 3 kilometr. Bu yerda dokument tayyor ekan, aka. 2 sotixga shunaqa dedi. Сразу notarius dedi. Mana yana bitta narsa, qizil qizil deyotganlarga, qo'shnini uyi mana u sizlarni darvozanglardan ham, ko'rdinglarmi, o'tib ketgan. Bu yerda hammani uyi shunaqa solingan.